Rossiya Federatsiyasining eng muhim muammosi bu migrantlar. Biz ularga ko'p miqdordagi patentlarni berib, ularni bu yerga jalb qilganimizda paydo bo'ladi. Aslida esa ularni nazorat qilib bo'lmaydi, chunki ularning soni juda ham ko'p. Eron Amerikaning dengiz va Iroqdagi военный bazalarini yo'q qildi. Endi afrikalik migrantlar Rossiyani egallaydi. Deyarli 2024-yil boshlanishi bilan Keniyadan kelgan 100 mingga yaqin migrantlar hozir Moskva va Sankt-Peterburg, Kaliningrad va Samara oblastlarida dvornik uborshiklik qilib yurganligini ko'rishimiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan kamina Xamra Kulov Murolim, siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Haftaning eng qaynoq va qiziqarli xabarlarini berishda davom etamiz. Sizlarga hozirda internet tarmog'ida jiddiy bir muhokamalarga sabab bo'layotgan mavzular ushbu videorolikimizda. Oxirgacha ko'rasiz degan umiddaman va videorolik ostiga like bosing, kanalga obuna bo'lishda davom eting, chunki sizni qo'llab-quvvatlashingiz bilan bizni tomoshabinlarimiz kengayaveradi. Bugungi videorolikimiz juda ham sizga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bemalol joylashib o'tiring. Qanunda biz boshladik. Men sizlarga bir ilovani tavsiya etmoqchiman. Rossiya Federatsiyasidan O'zbekistonga qulay va oson pul jo'natmalari. Zlotaya korona, Sberbank kurslarini ko'rib turibsiz. Endi AKPay ilovasining kursiga bir nazar soling. Albatta, ulardagiga qaraganda ancha farqlanadi. Va siz AKPay ilovasidan pul jo'natsangiz, O'zbekistonning 1.5 mingta bankidan u pulni yechib olishingiz mumkin. 2024 boom promokodi orqali siz pul jo'natsangiz, sizga skidka ham qilib beradi. Play Marketdan yuklab olishni xohlasangiz, opisaniyada ssilkasini qoldiraman. iPhone yoki brauzerlardan kirmoqchi bo'lsangiz, aka-pay.ru sayti orqali bemalol pullaringizni jo'natsangiz bo'ladi. Eng qulay va oson ilova AKPay ilovasi. Omad ssilkasi komentariyada. Rossiya Federatsiyasining Kaluga oblastining gubernatori jiddiy xavotirda. Nega deysizmi? Rossiya Federatsiyasining poytaxti Moskvadan Kalugagacha 160 km va ushbu masofada turib gubernator hozirda migrantlar qanchalar ko'payib ketayotgani va uning oblastiga emas, o'sha atrofiga ham qanchalar migrantlarning kuchi bilinayotganini o'zi aytib o'tdi. Keling, men sizlar bilan birinchi o'sha Kaluga oblastining gubernatorining gaplarini bilib olsak va keyin muhokama qilamiz. Bu keskinlik ham o'zidan o'zi paydo bo'lmaydi. Rus tilini bilmaydiganlarga fuqarolikni berganimizdan so'ng paydo bo'ladi. Biz ularga ko'p miqdordagi patentlarni berib, ularni bu yerga jalb qilganimizda paydo bo'ladi. Aslida esa ularni nazorat qilib bo'lmaydi, chunki ularning soni juda ham ko'p. Kaluga viloyati iqtisodiyoti uchun har doim ham zarur bo'lmagan juda ko'p odamlar bor va ularni to'xtatish choralari ko'rildi. Bu choralar bizga mintaqada mavjud bo'lgan muhojirlar sonini sezilarli darajada kamaytirishga imkon beradigan yetarli harakatlar edi. Были достаточно действенными, которые позволили сократить у нас количество. Bu esa albatta berilgan fuqarolik sonlarini kamaytirish. Biroq siz bu haqida hech narsa demadingiz. Bu to'g'ri emas. Shuningdek, ekstremizmga qarshi kurashish va ushbu yo'nalishdagi keskinlikni pasaytirish masalalariga ham tegishli. Касается вопросов противодействия, в том числе экстремизму и снижения напряжения в этом направлении. И я от вас жду предложений по Men Kaluga viloyati hududiga jalb qilingan xorijiy ishchilar sonini yanada qisqartirish uchun biz joriy etishimiz mumkin bo'lgan sanoat tarmoqlarida cheklovlarni kengaytirish bo'yicha takliflarni kutmoqdaman. Sizlar esa hali hamon jimsizlar. Иностранные рабочие силы. Kaluga oblastining gubernatori Shapshaning aytishiga qaraganda, hozirdagi eng muhim muammolardan biri bu migrantlarning oqimi deyilmoqda. Hozirda nafaqat bizni O'rta Osiyodan kelayotgan migrantlar, hozirgi kunda Afrika qit'alaridan ham kelayotgan migrantlar bor aziz obunachilar. Undan tashqari, deyarli 2024-yil boshlanishi bilan Keniyadan kelgan 100 mingga yaqin migrantlar hozir Moskva va Sankt-Peterburg, Kaliningrad va Samara
konglislarda dvornik uborshiklik qilib yurganligini ko'rishimiz mumkin. Ushbu rasmlarga qarasangiz, hay zobrinchilar hozirgi kunda Afrika qit'alaridan ham juda ham ko'p migrantlarni oqimi sekin-asta kelmoqda. Shu sababli ham Vladimir Vladimirovich Putin deportatsiyani yo'qotib, shu migrantlarga yana bir yo'llar ochganini bilishimiz mumkin. Bu faqatgina O'rta Osiyoda emas. Eslatib o'tamiz, Rossiya Federatsiyasida migrantlar soni 2023 yilda 10 millionga yetgan edi. O'rta Osiyolar buni 3dan 2 qismi edi. Hozirgi kunga qadar agarda statistika bilan qarasak, 3dan 1 qismi O'rta Osiyoliklar qolgan, chunki valyutalar kurslari sababli va hozirgi kunda rubl bilan dollar sotnashenyasi osmonga chiqib ketganligi sababli ham O'rta Osiyoliklar Rossiya Federatsiyasida ishlashdan bosh tortishmoqda va dollarli davlatlarga ketib, o'sha yerlarda xizmatini o'tashmoqda. Oddiy misol o'sha sizlar bilan oldingi videoroliklarimda aytib o'tganidek, Saudiya Arabistoniga ketish, Qatar, Dubaylarga va Turkiya davlatiga yoki Gruziya davlatlariga borib ham ishlarini qilayotgan o'zbeklarni ko'rib turibmiz. Endi 2024 yilda Rossiya Federatsiyasini juda ham ko'p afrikaliklar egallashi prognoz qilinmoqda. Izobunishlar, endi o'zbeklarning o'rniga afrikaliklar rus ayollarga uylanadi deb o'ylayman. Yana vaqt ko'rsatadi. Sizning fikringiz qanday? Aziz obunachilar, albatta kommentariyada izohlar bilan yozib qoldirishingiz mumkin. Bizni joyimizni afrikalarga sekin-asta berib qo'yyapmiz chog'i. Davom etamiz. Bundan oldingi videorolikimizda biz sizlarga Amerika va Buyuk Britaniyaning qilayotgan qilmishlarini ko'rsatayotgan edik. Eron davlati Iroqda joylashgan Amerikaning военный, ya'ni harbiy bazalarini va o'sha konsulini, posolstvasini yo'q qilgani aytilmoqda. Va shu orada husiylar ham bunga qarab turishmadi. Husiylar Qizil dengizda joylashgan Amerikaning barcha harbiy kemalarini, nafaqat harbiy kemalarini, o'sha yerda tijorat kemalarini hammasini qo'lga kiritish bilan tahdid qilmoqda. Qizil dengizida 2024 yili juda ham ko'p qonlik janglar bo'lishi kutilmoqda aziz obunachilar, chunki Eron qilgan ballistik raketalarini ko'rib juda ham bir dahshatli kadrlarni sizlarga taqdim etaman. Keling, qo'yib bersak. Bunga Amerika qanday javob beradi? Eron ham hozir u urushga qo'shildimi? Albatta buni vaqt ko'rsatadi. Lekin Amerika bu narsaga qarab turmaydi chog'i. Bizning kanalimizni kuzatishda davom eting aziz obunachilar va Telegram sahifamizga obuna bo'ling. U yerda qaynoq va qiziqarli xabarlar o'sha Amerika, Buyuk Britaniya, Eron va hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasiga oqib kelayotgan migrantlarning har bitta statistikalarini ko'rsatib borganmiz. Obuna bo'lsangiz, birinchilardan bo'lib xabar topasiz. Kanalga obuna bo'ling va videorolik ostiga like bosing. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.